Korrupsiyaga qarshi kurashish mamlakatimizda olib borilayotgan davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri. Shu bois ham korrupsiya va ta'magirlikka qarshi kurashish borasida joylarda tizimli ishlar olib borilmoqda. Sho'rchi tumanida viloyat va tuman hokimliklari mas'ullari tomonidan tashkil etilgan korrupsiya barqaror taraqqiyotga tahdid mavzusidagi tadbirda ham bu illatga qarshi murosasiz munosabatni mustahkamlash haqida atroflicha so'z yuritildi. Hozir shu haqda. Korrupsiya jamiyatning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga to'sqinlik qilib, konstitutsiyaviy asoslarning amalga oshirilishiga, aholi turmush darajasining yaxshilanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu sababli unga qarshi kurashish nafaqat mamlakatimizda, balki yer yuzidagi barcha mamlakatlarda dolzarb masalalardan biri bo'lib kelmoqda. Sho'rchi tumanida bo'lib o'tgan yig'ilishda ham korrupsiya va tamagirlik bor joyda halol raqobat bo'lmasligi, bu esa taraqqiyotga jiddiy xavf solishi ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, sohalarda uchrayotgan korrupsion jinoyatlar tanqidiy tahlil qilindi. Kishilarning huquqiy savodxonligini oshirish va shu orqali bu illatga qarshi kuchli immunitet hosil qilish kerakligi, joylarda o'tkazilayotgan targ'ibot tashviqot tadbirlarini ko'paytirish kerakligi alohida ta'kidlab o'tildi. Tadbir davomida mutasaddilar tomonidan poraxo'rlik va tamagirlikning turli ko'rinishlari borasida ishtirokchilarga ma'lumotlar berildi. Korrupsion jinoyatlarning oldini olish sohalarida uchrayotgan bunday illatni kamaytirish bo'yicha yig'ilish ishtirokchilarining ham taklif va mulohazalari tinglandi. Yakunda korrupsion holatlarning oldini olish yuzasidan soha vakillariga chora tadbirlar rejasini ishlab chiqish vazifalari berildi.